بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر قرآن الكريم دیگه قصلر صحبتمزنی دوام ettirib biz sizler bilen bugün Sure-i Bekara'da kelgen Talut ve Calut qissasini suhbatlashamiz. Bu qissa azizlar Qur'oni Karimda mana shu Sura-i Baqaraning 246 oyatidan 251 oyatini ichida ifoda qilingan mashhur qissalardan hisoblanadi va bu ham bizlarga ko'p tarbiya, ko'p ta'lim olishligimizni o'rgatadi. Bu voqea azizlar Bani Isroil qavmida bo'lgan va bu Musa alayhisalomdan keyin bo'lgan hodisalar. Musa alayhisalom Bani Isroil qavmini payg'ambari edilar. Bu zot olamdan o'tganlardan keyin qavmning ko'pchiliklari albatta Tavrotga ergashishlikda o'zini payg'ambar Musa alayhisalomni qoldirib ketgan ilmiy merosiga ergashishlikda davom ettilar. Ammo afsuski ba'zilari yo'ldan adashdi. Shayton o'zining ishini qildi. Tavrotga o'zgartirishlar kiritdirishdi, Tavrotga qarshi chiqishdi. Payg'ambari Musa alayhisalom va Harun alayhisalomlarni aytgan yo'llardan boshqa yo'llarga chiqa boshlashdi. Natijada gunohlar ko'paydi. Aksarlari fahsh ishlarga o'tdilar, zulmlar ko'paydi. Qo'yinki qavm buzila boshladi. Ma'lum bir qismlarningina to'g'ri yo'lda, qolganlari esa yomon yo'lda ketdilar. Lekin afsuski, boshqalarning qilgan yomonliklari yaxshilarga ham ta'sir qilar ekan sizlar. Axir bejiz xalqimizda o'rmonga o't ketsa, to'liq quruq barobar yonadi deb aytmagan ekan. Bani Isroilga ham mana shu narsa bo'ldi. Hammalariga barobar o't ketdi. Ularning ustiga Alloh taolo Jolut ismli bir zolim podshoh, kofir podshohni rahbar qildi. Zolim podshoh bu Bani Isroil qavmiga shu qadar zulm qildiki, erkaklarini asir qildi, ayollariga tajovuz qildi, bolalarini qiynadi. Ularni hammasini juda qattiq zulm qilib yurtidan haydab chiqardi. Bani Isroil qavmi butun atrofga tarqab vatanidan uzoqlashib ketdi. Oxiri ular to'planib Baytul Maqdisga keldilar. Ba'zi birlari, hammasi emas o'shunda ham solihlari, sal insofli qolganlari, eski o'zini Tavrot kitobida amal qilib yurganlari Quddus Sharifga o'sha davrda payg'ambar bo'lib turgan Yusha alayhisalomni oldilariga kelib, kutilmagan bir narsani iltimos qildilar. Ey Allohning payg'ambari, bizga Jolut juda katta zulm qildi. Bolalarimizni qiynadi, ayollarimizga tajovuz qildi, erkaklarimizni asir qildi, yurtimizdan haydab chiqardi, bevatan bo'ldik. Biz ular bilan urushaylik desak urusha olmaymiz, chunki urushlik uchun urush ilmini bilmaymiz. Bizni boshimizda bir rahbar yo'q, hammamiz tarqab ketdik. Allohga duo qiling, Alloh bizga adolatli, xalqni birlashtiradigan, zolimni ustidan g'alaba qilishlikka yarasha ilmi salohiyati bor bir podshoh bersin dedi. Haqiqatda har bir jamiyat uchun adolatli, xalqini sevadigan, yurtini sevadigan, vatanparvar bir rahbar kerak. Mana shuni so'radi ular. Yusha alayhisalom ularga qarab aytdilarki, yaxshi, lekin sizlar doimo va'da qilib va'dani buzadigan, keyin orqaga chekinadigan odatlaringiz bor. Hozir men Allohdan sizlarga bir podshoh so'rasam, keyin unga itoat qilasizlarmi? Birlashib o'sha yurtingizlarda, vataningizlarda ozod qilishlikka dushman bilan urusha olasizlarmi yoki orqaga ketib qolasizlarmi dedi. Ular ey Allohning payg'ambari, biz o'zimiz aytyapmiz-ku, hammamiz un bilan birlashamiz dedi. Yusha alayhisalom Allohga duo qildilar. Ey Robbim, mana shu qavm uchun adolatli bir podshoh ber deb aytdilar. Kimi podshoh bo'lishligini o'zlari ham bilmaydi, lekin Allohdan so'radi. Alloh haq azza va jalla ularga xabar berdi. Va o'sha xabarida ular uchun Talut ismli bir yigitni podshoh qilib ixtiyor qilganligini aytdi. Hozirgina payg'ambariga unga itoat qilamiz deb va'da berib turgan Bani Isroil qavmini endi bu javobini qarang. Ular Yusha alayhisalomga kelib, Talut mana shu Talut bizga podshoh bo'ladimi? Kim u? Kambag'al, hech narsasi yo'q, mulki yo'q. Biz undan haqliroqmiz. Qanday qilib u bizga podshoh bo'ladi deb da'vo qildilar. Odamzod mana shunday bo'lar ekanda. O'lchovni qarang, o'lchovni boylik bilan, nasab bilan o'lchayapti. Shunda payg'ambari ularga javob berib, Alloh haqqi azza va jalla sizlarga buni ilmi va uni jismonan baquvvatligi, zehnini hisobga olib podshoh qildi. Allohning ixtiyori, Alloh xohlagan kishiga podshohlik beradi. Bu Allohning ishi dedi. Lekin ular yana tinchimadi.
bu xalq shunday ekan, doim bir narsalarni so'rab yurar ekan. Mana avval sigir voqeasida ham sigir so'y deganda rangi qanday, unisi qanday deb so'ragani kabi yana so'rashni boshlashdi. Payg'ambariga qarab aytdiki, ular bo'pti, agar Tolutni bizga rostdan ham Alloh podshoh qilgan bo'lsa, bir alomatini bildirsin bizga dedi. Biz qayerdan bilamiz dedi. Payg'ambariga ishonmayapti-ya. Bizlarni mana shunday holatga tushib qolishligimizdan Allohni o'zi saqlasin. Payg'ambari ularga qarab aytdiki, alomatini Alloh bildiradi. Sizlarga hozir farishtalar Tolutga sizlar uchun qadrli bo'lgan, muqaddas bo'lgan sandiq bor edi-ku, Tobut. O'sha sandiqni Tolutga Alloh taolo farishtalar orqali olib kelib beradi dedi. Ya'ni mana Isroilda Musa alayhisalomdan keyin bir sandiqi bo'lardi. Bu yerda Tobut deb keltiryapti. Endi bunda ko'tarib yuradigan narsa bo'lgani uchun. Unda Musa alayhisalomning asolari, Qorun alayhisalomning ba'zi kiyimlari, Tavrot kitobi qo'yilgan tabarruk bir narsalar bo'lgan. Va buni juda ular tabarruk sanashgan. Biror bir urush bo'lsa, o'sha sandiqni avvaliga ko'tarib kirsa, ular g'alaba qilgan. Qayerda tursa, u yurtiga baraka bergan. Jolut ularni bosib olgandan keyin o'sha sandiqni ham o'ziga olvoldi. O'ylaganidiki, mana shun bilan meni yurtim ham barakotli bo'lib turadi deganida, lekin Alloh unga aksini qildi. Jolut o'sha sandiqni qayerga qo'ysa, Alloh o'sha yerga vabo kasalligini yuboraverdi. U yerga qo'ysa ham vabo tarqab ketadi, bu yerga yuborsa balo tarqab ketadi. Jolut qo'rqib ketdi. Nima qilishini bilmasdan oxiri o'sha sandiqdan qutulish maqsadida bir ho'kizga o'tkizib uni haydab yubordi. Ayni paytda esa Bani Isroil Tolutdan bir alomat kutyapti. Bir mo'jiza bo'lsa-ki, buni haqiqatda Alloh podshoh qilganini bilsak deyapti va farishtalar haligi ho'kiz ko'tarib ketgan Tobutni, sandiqni ko'tarib olib kelishib, Tolutni uyiga qo'ydilar. Va Tolutda bu narsani ko'rgandan keyin Bani Isroil Tolutni Alloh bizga podshoh qilibdi deb uni orqasidan ergashadigan bo'ldi. Tolut o'zi yosh edi, baquvvat edi, lekin haqiqatda ham kambag'al edi. Kambag'allik ayib emas ekan-da azizlar. Alloh haqqasa va jalla o'zi xohlagan kishini podshoh qiladi. Xohlagan kishini xor qiladi Allohning ishi. Tolutda mana shunday zakovat bor edi. Ana shundan keyin Tolut ularni hammasiga podshoh bo'lib ularni yig'dilar va o'sha Jolutga qarshi kurashmoqchi bo'ldi. Lekin Tolut bir narsani o'ylab qoldi. Bu qavm doim orqaga chekingan, doim xiyonat qilgan. Shuning uchun ularni sinamoqchi bo'lib aytdilarki, meni orqamdan ergashadiganlar men bilan yursin dedilarda, yo'lda ketayotib anhorlar uchraydi, mana shu anhordan hech kim suv ichmasin dedi. Kim suv ichsa, u besabr hisoblanadi, u bizga qo'shilmaydi dedi. Juda ko'pchiligi yo'lda chanqoqlikka chidamasdan haligi suvni ichdilar. Aksarlari o'tib ketdi. Ularni olib borgandan keyin Tolut ularni yig'ib qarasalar navjuvon, juda g'ayratchan, undan ham yaxshilarni yana yig'moqchi bo'lib, yana yo'lini davom etib aytdiki, endi dedi, yana qiyin yo'lga ketyapmiz. Yo'limizda yana bir daryo uchraydi. Mana shu daryodan faqat bir hovuchgina suv ichinglar. Undan ko'p ichganim bizga qo'shilmaydi dedi. Lekin ko'pchiligi yana ichib-ichib o'sha joyda qolib ketdilar. Faqatgina bir hovuch ichganlari Tolutning orqasidan yurdilar va bular 313 kishi bo'lgan ekan. Imom Buxoriyda keltiradiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda eslasangiz Badr urushida ham sahobalar 300 dan ziyod edi. Xuddi Tolutniki kabi 300 dan ziyod bo'lgan ekan, shunga o'xshatishib eslarkan. Tolut demak 313 ta askari bilan bordi, ammo Jolutni askari juda ham ko'p edi. Yana u qancha tayyorlangan, lekin Tolut faqatgina Alloh uchun vatanini, yurtini, iymonini sevadiganlarni yig'ib o'sha joyga bordilar. Ularning ichida Davud payg'ambar alayhisolatu vasallam ham, Yusha alayhisalom ham va Davud alayhisalomning aka-ukalari ham bordilar. Jolut o'yladiki, men bularni birpasda yengib qo'yaman, hammasini tormor qilaman. Kim bular dedi. 300 ta odam kelib, yosh bolalar meni yenga olmaydimi deb o'ylab o'zi otilib chiqa boshladi. Shunda Yusha alayhisalom ularda ichida eng kichkina go'day bo'lib turgan Davud alayhisalomga qarab, "Sen bu bilan urushasan" dedi. Borib, o'sha Jolutni o'ldirasan dedi. Davud alayhisalom yo'lda kelayotganda 3 ta tosh ko'rgan edi yerda. Haligi tosh ovoz bergan ekan, "Meni ol, meni ol" dedi. Allohning irodasi bilan haligi toshni qo'liga olgan edi. Mana shu toshlarni Palahmonga qo'yib otgan edi, Jolutni peshonasiga tegib o'ldi. Va u o'lgandan keyin butun askarlar tarqab qochib ketdi va Tolut podshohligidagi Bani Isroil qavmi yengib g'alaba qildilar va vatanini o'zlariga qaytarib oldilar. Hozirgi tilimiz bilan aytsak, vatanini istiqloliga erishdilar.
Alloh mana shu adolatlik bir rahbar orqali ularni mustaqilligiga, vatanini ozodligiga, iymonini saqlashlikka, Musa alayhisalomdan bularga saqlanib kelgan dinini qaytarib berishlikka musharraf qildi. Talutdan keyin o'sha go'dak bo'lgan Davud alayhisalom ularga keyinchalik podshoh bo'ldi va tarixchilar aytadiki, Davud alayhisalomning podshohlik davri eng oltin davr hisoblanar ekan. Juda ham ko'p yaxshi hikmatli ishlar bo'lgan, obodonchiliklar bo'lgan. Inshaalloh Davud alayhisalomning o'zlarining qissalari haqida gaplashganimizda tafsilot to'xtalib o'tamiz. Muhtaram azizlar, o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, Talut va Jolut qissasi mana shunday bir go'zal bir xotima bilan nihoyasiga yetgan ekan. Xo'sh azizlar, biz bundan nima manfaat olamiz? O'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, eng birinchi bizga e'tibor beradigan narsamiz bir xalq ba'zi birlarini gunohlari tufayli qiyinchilikka uchradi. Shuning uchun bizning dinimizda amr ma'ruf nahy munkar degan ibodat bor. 40 farzni biri azizlar. Ya'ni odamlarni to'g'rilikka boshlash, odamlarni yomonlikdan, munkar ishlardan qaytarish bu har bir mu'min musulmonning vazifasi. Biz palonchi nima ish qilsa qilaversin, menga nima deydigan xalq bo'lmasligimiz kerak. Bani Isroilga o'xshab qolmasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan so'ragan ekanlar, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, nima keragi bor odamlarni da'vat qilib, har kim o'zini bilganini qilsa bo'lmaydimi? Hozir ham bu gap qaytarilib turadi. Qo'yni ham o'zini oyog'i bilan osadi, sizga nima degan gaplarni aytib qo'yadi. Azizlar, menga nima desek, siz menga nima desiz, unda kim odamlarni yaxshilikka, ezgulikka boshlaydi? Xuddi shunday payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga ham savol beruvdilar, aytdilarki, tasavvur qilingki, hammamiz bir kemada ketyapmiz. Kema ikki qavatdan iborat. Pastida ham odamlar bor, tepasida ham odamlar bor. Pastidagilar suv olmoqchi bo'lib tepaga chiqsa, odamlarni bezovta qiladi. Odamlarni bezovta qilib nima qilamiz deb kemani tagini teshib, shu joydan suv olamiz deyapti. Tepadagilar esa kemani tagini teshayotganlarni bilib turibdi. Agar indamasa nima bo'ladi dedilar. Hamma cho'kadi. Shunday ekan azizlar, siz bilan biz bitta kemadamiz. Shu kemada ketayotgan ekanmiz, kemani tagini kimdir teshmoqchi bo'lsa, bunga befarq bo'lsak, hammamiz cho'kamiz. Ana shu narsa bugungi bizning qissamizdan oladigan xulosalardan bittasi. Demak, har doim hamma bir-birini to'g'rilikka, ezgulikka boshlash kerak. Va yana bir narsani unutmaslik kerakki, ba'zi birlari yaxshi bo'lib, ba'zi birlari yomon bo'lsa nima bo'pti emas ekan. Yomonlarning ta'siri yaxshilarga urar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, qaysi bir qavmning ichida agar tarozidan urush oshkora bo'lib ketsa, bemalol tarozidan uryapti. Birovlarning haqqini xiyonat qilib, uyalmasdan olyapti. Lekin buni boshqalar ko'rib indamasa, o'sha xalqqa Alloh taolo suvsizlik, qahatchilik va ocharchilikni yuborar ekan. Shuning uchun ham bunaqa narsalarni ko'rganda qaytariladi. Zino, agar qayerda zino ko'payib ketsa, Alloh ularga tuzalmas dardni yuboradi hammasiga. Demak, ba'zi bir gunohlar hammaga ta'sir qiladi. Shunday ekan, biz bir jamiyatda yashar ekanmiz azizlar, biror bir nojo'ya harakatlarni, gunoh ishlarni, jinoyatlarni, harom xarij ishlarni ko'rganimizda bir-birimizni yaxshilikka, ezgulikka, to'g'rilikka chaqirib qo'yishlik vazifamiz. Bu hammamizning burchimiz. Va shuning bilan birga mana bu qavm qachon birlashib, qachon bir-biri bilan ittifoq bo'lib, qachon vatanini, yurtini sevib, mana shunga sadoqat bilan yondashgan edi, Alloh ularni vatanini o'zlariga berdi. Shunday ekan, har bir inson o'zini yashayotgan yurtiga, vataniga sadoqatli, muhabbatli bo'lishligi lozim bo'ladi. Alloh bizni hammamizni mana shunday tinch, omon, osoyishta hayot kechirishligimizda davom etishligimizni muvaffaq aylasin. Ba'zi birlarimiz ibodatda, ba'zi birlarimiz savob ishlarda bo'lib, ba'zi birlarimiz gunohi hujurlar botqog'iga botib qolishligimizdan Allohning o'zi saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.